Firavun tutgan yo'li haddidan oshgan zolim tug'yonga ketgan amaldorlarning hokimlarining yo'li. Haq gapirilganda har xil tuhmat, har xil nomlardan nomlanishligi. Ya'ni eskidan bo'lib kelayotgan narsa bu. Muso alayhissalom unga o'zini payg'ambarligini tasdiqlaydigan mo'jizasi borligini aytdi. Qola avvalo jituka bi shay'in mubin, qola fati bihi in kunta minas sodiqin. Agar men ochiq mo'jiza bilan kelgan bo'lsam-chi, shunda ham ishonmaysanmi dedi. Firavun aytdi, qani ko'rsatchi uni dedi. Demak, o'rta holat mo'jizani talab qilardi. Musa alayhissalom ana shu saroyda turganlarning oldida asoyini tashladi yerga. Aso juda katta ilonga aylandi va qattiq harakat qildi. Dumidan ushladi, tayyorli holiga qaytdi. Qo'lini qo'yniga solib chiqardi, quyoshda yorug'lik tarqatdi. Mana mo'jiza dedi. Firavun va saroyda turgan hammasi dahshatga tushdi bu manzaradan. Lekin Firavun atrofidagilar bundan ta'sirlanib ketmasligi uchun javob berdi darhol. Qola ajitana latukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa. Ey Musa, sen nima bu sehring bilan, bu hunaring bilan Banu Isroilni olib chiqib ketmoqchimisan? Ya'ni har birta payg'ambarga birodarlar o'zini zamonasida yashayotgan odamlar hayotda qaysi sohasida taraqqiy topib rivojlangan bo'lsa, shu sohada Alloh taolo mo'jizani bergan. Muhammad sollallohu alayhi vasallam davrida arablar she'r yozishni ustab ketgan edi. Qur'on ularga mana shu she'r uslubda javob berdi. Musa alayhisalom davrida sehr qattiq rivojlangan edi. Alloh taolo sehrni yopadigan mo'jizani berdi. Iso alayhisalom davrida tabobat rivojlangan edi, meditsina. Alloh taolo shunday mo'jizani berdiki, pes muhollarda davoladi. Tug'ma ko'r bo'lgan odamlarning ko'zini ochdi. Hatto to'rtta holatda o'likni tiriltirib berdi. Ya'ni bu hunar ilm emas, bu mo'jiza ekanligini tushunishlik uchun odamlar. Musa alayhisalom davriga kelganda esa sehr rivojlangan edi. Shuning uchun Firavun aytayaptiki, "Nima bu sehrmi? Biz ham qila olamiz bu sehrni" dedi. Senga xuddi sen keltirgan sehrni keltiramiz. Ke bahslashamiz dedi. Ya'ni bir kunni belgilagin ey Musa, men ham sehrgarlarimni seni ro'paringa qo'yaman, ular ham seni sehrini yoqtosh edgan sehrni qilishadi dedi. Musa alayhisalom ularga aytdi: "Qola mavaidukum yawmuz zina va an yuhshara an-nasu suda zuha fatawalla fir'aunu faj'ama kaydahu summa ata." Sizlarga beriladigan muhlat ana shu ayit bayram kuni deyilyapti, zuha vaqtida, shoshgoh vaqtida uchrashamiz dedi. Kun belgilandi. Sehrgarlar bilan Musa alayhisalomda bahslashadigan vaqti aniq bo'ldi. Qala lahum Musa vaylakum la taftaru ala Allohi kadiba fayushitakum bi azab qad khaba man iftara. Musa alayhisalom ularni ogohlantirib aytdiki, "Ey, haddlarni oshmanglar, Allohga tug'yonga ketmanglar, Allohning balosi, azobi keladi ustingizlarga" dedi. Firavunni yoshligidan tanlab olib sehrga katta bo'lgan 40 ta sehrgari bor edi. Ya'ni 40 ta kishini ana shu bir qobiliyati bor, iqtidori bor 40 ta yosh yigitni olib, sehrgarlarga berib, sehr ilmini o'rgatgan bo'ladi. Majbur qilib o'rgatgan bo'ladi. Yoshligida ham sehrgar edilar. Mana shu Musa alayhisalomning holatida ham sehrgar edi. Fatanazau amrahum bainakum asrun najwa. Sehrgarlar 40 ta sehrgar ular Musa alayhisalom bilan uchrashib, u bilan olishligini xabarini topgandan keyin o'zaro na Fir'avnga na boshqalarga eshitirmasdan pichirlarib gaplashdiki, asrun najwa. Agar bu Musa rost payg'ambar bo'lib qolsa-chi, unda nima qilamiz? Unda avvalgi qavmlarga yetgan musibat bizga ham yetib qolmasmikin? Lekin mukofotni katta va'da qildi Fir'avn. Aytdiki, qolu li Fir'avna inna lana la ajran in kunna nahnul g'olibin. Agar biz Musa'ni yenge versek, Musa'da mağlup kısek, bizge bir mükafat boladı mı? Der soruştu. Firavun aytti, qala na'am innakum idan la minal muqarribin. Ha, albatta sizlarga katta mükafat var. Yanasılar meni muqarrab kişilerinden, meni xos kişilerinden bolasılar. Yani fakat, meni hutta özümü farzandlarımdik, meni ailemdik bolasılar meni için dedi. Bu katta narsaydi. Dunyo matosi bilan o'lchaganda bu bahodi, bu qimmat bahoydi. Qo'lida pul bo'lmasligi mumkin, lekin Fir'avnning yaqin odami bo'lganidan keyin ko'chada xohlagan ishini qilib ketishi mumkin. Buroqni pashasini pishlamasdi. Va'da qilingan mukofot kattaligidan sehrgarlar ta'miga kirishdi.
Qala lahum Musa va ilakum la taftaru alallohi kaziba. Ey haddiradan oshmanglar, Alloh ta'zobi keladi sizlarga dedi. Qalu inna hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima va yadhhaba bi tariqatikum al-musla. Fajmi'u kaydakum summa ataw saffa. Odamlar yig'ildi. 40 ta sehrgar bir tomonda, Musa va Harun bir tomonda, Misrliler bu tomonda, Firavun bu tomonda. Mana haqiqat zohir bo'ladigan holatga yetib kelindi. Va qad aflaha al-yawma man ista'la. Kim bugun yutsa, shu oliy bo'ladi deb sehrgarlar. Aytishdiki, ey Musa, sen tashlaysanmi sehrini o'rtaga, qo'lingdagi narsani, yoki biz tashlaylikmi dedi. Musa alayhisalom aytdi, qala bal alqu fa idha hibaluhum va asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sehrgarlar qo'lidagi asolarini, iplarini, nimasi bo'lsa sehr qiladigan o'rtaga tashlashdi. Katta sehrni o'rtaga tashlashdi. Hamma insonlarning ko'ziga ana shu asolar ilonga, chayonga, boshqa narsalarga o'xshab ko'rinib, hammani qo'rqitishdi. Hatto Musa alayhisalom bu sehrdan ta'sirlandi, qo'rqdi. Sehr nima? Sehr bu insonlarning ko'zini bog'lashlik. Bir inson piyolani ko'rsatib turib, sehrgar yo'q qilib bergan bo'lsa, u piyola yo'q bo'lgani yo'q. Sizning ko'zingiz shunday bog'landiki, jinlarning vositasida. Siz ko'rmayapsiz uni. Sehr jismga ta'sir o'tkaza olmaydi. Bor narsani yo'q qila olmaydi, yo'q narsani bor qila olmaydi. U Alloh azza va jallaning ilmi bu. Faqat insonlarning ko'ziga boshqacha bo'lib ko'rinadi. Terga tashlangan narsalar hassa, tayoq ilonigicha turibdi, ibdigicha. Lekin odamlarning ko'ziga sehrni qattiqligidan ilon yo'q. Hatto Musa alayhisalom qo'rqib ketdi bu ko'rinishdan. Ya'ni ko'ryapmiz, televizorda ko'rsatadigan sehrgarlarni, keyin orqasidan uni aybini ham ochyapti. Nima qaran qilib biz ko'zimizni bog'laganligi. Shunday emasmi? Sehr insonning ko'zini bog'lashlik. Sehr o'zi qayerdan kelgan? Alloh taolo ikkita farishtani Bobil shahriga tushirgan. Xorut va Morut degan farishtani. Odamlarga sehrni o'rgatgan. Nima o'rgatganda Alloh taolo? Erda xotinni bir-biriga istib sovutishni o'rgangan. Bitta odamni yaxshi ko'rib, bitta odamni yomon ko'tirib, sovutishni o'rgatgan. Lekin Alloh aytadi, Allohning iznisiz ular hech kimga foyda ham, ziyon ham keltira olmaydi. Ha, Alloh sehrni o'zi tushirgan bo'lsa, nimaga azoblaydi? Shirk odam o'ldirishlik, undan keyin sehr turadi. Bu kechirilmaydigan gunohlardan. Sehrgarga borib ishongan bo'lsa, kohinga, munajjimga borib ishongan bo'lsa, Muhammadga tushgan narsaga kofir bo'lib turib kishi degan payg'ambarimiz. Garaxtob bormi? Mana shu munajjimni tasdiqlashlik bo'la shunga ishonishlik. Ko'chada o'tiradiganlar bormi, qo'lini ochib qo'yadi, tosh derib yoki kafta ushab. Mana shu ana shu kohinga tasdiqlashlik bo'ladi. Kofir bo'ladi inson agar bilib turib qiladigan bo'lsa bu narsani. Sehr qattiqligidan Musa alayhisalom o'zi ham qo'rqib ketib o'rindi. Ana shu ikkita farishta sehrni o'rgatib aytgan, "Ey, biz fitnamiz, Allohga kofir bo'lasan" deganda ham o'rganishib olgan. Fa'ujasa fi nafsihi xifata Musa. Musa alayhissalom qo'rqib ketdi o'zi. Shunda Alloh taolo aytdi, "Ey Musa, qo'rqmang. Siz ulardan oliysiz. Qo'lingizdagi narsani tashlang" dedi. Qo'lidagi asoda tashlaganda ilonga aylandi. Bu sehr emas edi bu. Sehrgarlar ko'rib turishdi o'zini hassasini, qamchisini, ipini turganligini. Lekin Musa alayhissalom tashlagan narsa rostakam ilonga aylandida, ularni qilgan ishlarini bir chegadan yutishni boshladi. Talqofu ma sanau fi yaminika talqofu ma sanau. Ular qilgan narsani yutib tashlaydi Alloh taolo. Bitta qo'lni yutib tashladi. Sehrgarlar Musa ishi sehr emasligini ko'rdida, fa ulqiya saharatu sujjada. Sajda qilgan holda yiqildi ular. Yiqtildi ular. Ular o'zlari ixtiyori bilan Alloh taolo ularni yiqitib tashladi. Toki Fir'avnni ishongan odamlarga iymon keltirishligi Fir'avnni sinishligini belgisi edi. 40 ta sehrgar ertaman kofir edi. Zuho namoziga kelganda mu'min bo'ldi. Kechki payt jannatda bo'ldilar. 40 sehrgar birdaniga sajda qilishligi Fir'avnni mavqeini bir pulga chiqarib tashlar edi. فَبَقَى الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ فَغُلِبُوا هُنَالِكَ وَانْقَلَبُوا صَاغِرِينَ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ Sajda qilishdi va Robbil alaminga iymon keltirdik, Musa va Harunning Robbisiga dedi. Firavun bu yerda yutkizib qo'ydi.
Lekin darhol javob berdi. Atrofidagilar ta'sirlanib ketmasin. Kim edi bular? Agar yenga bersak, bizga mukofot bormi deb katta mukofotni umidida sehrni o'rtaga tashlagan kishilar emasmi ular? Qala fir'aunu amantum bihi qabla an a'zana lakum. Yuslar hali mendan ruxsat olmasdan turib iymon keltirib olasizlar bunga hali. Ya'ni bu zolimni tog'ini tutgan yo'lini ko'ringki, iymon keltirishgan uni ruxsati bilan bo'lishini kerak. Bu ruxsat so'raydigan, maslahat qilinadigan narsa emas bu. Bu haq bilan botil zohir bo'ldi. Kishini iymoni bir yoqli bo'ladigan holat turibdi. Men dadamdan so'rab kelay, aroq ichmay qo'raymikin, deyilmaydi. Men maslahat qilib kelaychi, namoz o'qiymikin deb bunaqa gap ketmaydi. Bu aqida masalasida taqlid bo'lmaydi hech kimga. Hech kimdan ruxsat so'ralmaydi. Alloh harom dedimi, yig'ishtiriladi. Alloh taolo buyurdimi, qilinadi. Qanday qilib men ruxsat bermasdan turib iymon keltirasizlar? Alloh taolo ularni yiqitdi. Qala amantum lahu qabla an adana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Esizlar men ruxsat bermasdan turib iymon keltirasizlarmi? Aytdiki atrofdagilarga bu dedi, bu sehrgarlarning kattasi ekan bu dedi. Mashin ekan sizlarga sehr o'rgatgan dedi. Sizlar maslahat qilyapsizlar dedi. Maslahat qilyapsizlar bir-biringlar bilan mana shu Banu Isroilni Misrdan chiqarib olishlik uchun dedi. Bu vasoilul e'lam, ommaviy axborot vositalari. Ya'ni odamlarda ongiga ta'sir qilishlik. Ha bitta odamda hadab yomon doğursa miyasi singib ketadi. Ha otasi aytdi, "Mana shu odam yaxshi odam emas, shu odamdan uzoq yo'l deb qo'ydi." Miyasi shu narsa qoqilib qoldi. Ehtimol yaxshi odamdir, faqat otasi yomon ko'rgani uchun yomon degan bo'lsa kerak. Lekin sizga yomon deb qo'yildi-da, o'tib ketdi sizga yomon deb qo'ygan odam. Lekin sizning miyangizda joylashib qoldi-da, o'z odam siz uchun nima? Doim yomon. Ha gaplashib ko'ring-chi u bilan. Yaxshi odam bo'lishi mumkin. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar, mu'min kishi immo bo'lmaydi deydi. Immo kim ya Rasululloh desa, odamlar yaxshilik qilsa, yaxshilik qiladi, yomonlik qilsa, yomonlik qiladi. Ya'ni hamma to'g'ri desa, to'g'ri deydi, ko'pchilik nima desa, nima deymiz? Unaqa bo'lmaydi mu'min. Ko'pchilik nima desa, biz ham o'sha deb dedi. Mustaqil fikri bo'ladi uning. Kallasi bo'ladi, mol bo'lmaydi mu'min. Kim nima desa, ergashib ketavermaydi. Ha, shunaqa ekanmi? Ha, shunchadan beri yaxshi odam deb yurgan ekanmiz buni. Firavn aytdiki, bu narsalar kattalar ekan dedi. Sizlarni bilan maslahat qilyapsizlar bu narsani dedi. Inna hada la makru makatumuhu fil madinati li tukhriju minha ahliha fa sawfa ta'lamun. Sizlar bu shahar ahlini shahardan chiqarib olishlik uchun maslahat qilsizlar, hali men ko'rsataman sizlarga dedi. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nahlati wa la ta'lamun man ashaddu ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Hali men sizlarni teskarichasiga kesib azoblayman. O'ng qo'lini kessa, chop oyog'ini kesadi. Aksiga, chop qo'lini kessa, o'ng oyog'ini kesadi. Mana shunday azoblab, sizlarga ana shu xurmo daraxtlarga yilib azob beraman. Hali ko'rasizlar, kim azobi qattiq bo'ladi dedi. Qalu lan nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinat wallazi fatarana faqdi ma anta qaf. Innama taqdi hadhihi al-hayati ad-dunya. Annama qisyan qilaverdi işte. Bizga parvardigorimizdan hujjat keldi. Allohga iymon keltirdik, qilgan gunohlarimizni kechirishlik uchun sehrni sen bizga majburlab o'rgatganding deyildi. Mana ularni kechki paytga borib hammasini o'ldirib tashladi Firavn. Hammasini o'ldirdi. Endi kecha xulosa qilaylik shu yerda. Sahobalardan Rahalid ibn Valid mana ulug' sahoba bo'lgan, qo'mondan lashkarboshi bo'lgan. Ana shu Rumga yurish qilgan paytda katta bir qal'ani oldida musulmon qo'shini mushriklarga qo'shini turganda mushriklardan bitta ritsiri deymiz o'sha mahaldagi temir tesadagi yuradiganlardan chiqadida silarni ichilarda u paytda urushini odati bo'yicha muboraza deyilgan. Ya'ni ikkita qo'shindan bittadan polvoni chiqadi, o'zini askarini ko'ynini ko'tarish uchun va quvvatini ko'tarishlik uchun yakka-makka olishadida o'zini polvonni ko'rsatishlik kerak bo'lgan. Ana shu mushriklardan bitta polvonni chiqarib aytadiki, ritsiri chiqib sizlarni ichilarda Sayfulloh degani bor ekan deydi. Allohning qilichi. O'sh chiqsin menga deydi. Xolid ibn Valid qo'mondan boradi, chiqadi. Chiqqanda haligi mushrik so'raydi. Seni nimaga Allohning qilichi deyishadi? Nima? Senga osmondan Allohdan qilich tushganmi deydi. Yo'q,
dedi Halid ibn Valid. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni, "Ey Halid, siz Allohning qilichlaridan bir qilichsiz" degan. Chunki meni Sayfulloh deyishadi dedi. Shunda haligi mushrik aytadiki, "Ey Halid" dedi, "Sizlarda islomni qabul qilish uchun nima qilishlik kerak?" dedi. Aytadi 1 2 3 4. Eshitib turib aytadiki, "Sizlarda musulmonlarda islomga avval kirgan odam bilan keyin kirgan odam o'rtasida farq bormi? Ya'ni avval kirganlarning hurmati balatroq, keyin kirganlar pastroqmi?" deganda, "Yo'q, aksincha" dedi. "Yangi kirganlarning hurmati balatroq bo'ladi" dedi. Alloh hidoyat qiladi. Nima qilishlik kerak bu? Nima qilishim kerak bu dinga kirish uchun dedi. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh kalimasini aytish kerak dedi. Haligi mushrik kalimani keltiradi. Shu yerda o'zida musulmon tomonga o'tadi. Rivoyatlarda ikki rakat namoz o'qidi yo o'qimadi. Shu kuni shahid bo'lib ketdi. Shu kuni jannatga kirib ketdi. Ertaman kofirida. Peshinda musulmonlar urushgan chiqqan edi. Lekin Shomda jannatda bo'ldi. Allohumma jal xayra umurina xavotimaqa. Parvardigor umrimizni eng yaxshi qismi oxiri bo'lsin. Chunki bu yurishimiz hech narsa emas. Ketar soatimizda agar kalima bilan keta olmasak, ketar holatimizda ham ibodatda turmaydigan bo'lsak, bu qilgan ibodatlarimiz hech narsa emas. Mo'min odam g'ururlanmaslik kerak. Sehrgarlar kecha kofir edi. Ertaman kofir edi. Zuho choshga vaqtida Allohga payg'ambarga dushman edi. Lekin Alloh hidoyat qildi, jannatga kirib ketishdi. Agar kimdir dunyoga kelib yutgan bo'lsa, mana shular yutdi. Chunki kofir bo'lib yashab turib, umrini oxirgi soatda iymon bilan ketdi. Nariga askar yutdi mushrik askari. Ömür boyu musulmonni o'ldiraman deb chiqib turib, Alloh hidoyatni berdi. Alloh taolo hammamiz umrimizni xotimasini yaxshi qilsin. Allohumma jal xayra umurina xavotimaha. Mana shu duoni esdan chiqarmasligimiz kerak bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalomu ala xayru xalqi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakatuh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Ibn Mojah mana rivoyat qilgan hadislarda Rasululloh marhamat qiladilarki, "Yawmul jum'ati sayyidul ayyam va azamuha indalloh." Juma kuni bu kunlarning sayyidi va Alloh taoloning huzuridagi eng ulug' kunlardan. "Va huwa azamu indallohi min yawmil fitr va min yawmin nahr." Bu Qurbon hayiti kunidan ham kerak bo'lsa, qadri Allohning huzurida baland bo'lgan kun deyildi. Alloh subhanahu va taolo bu juma kuniga 5 ta xislatni yozib qo'ydi. Ya'ni mana shu juma kuni jannatdan juma kunida chiqardi. Odam alayhisalom juma kunida vafot etdi va qiyomat qoyim bo'ladigan kun ham mana shu juma kunida bo'ladi. Qaysi bir kishi Alloh subhanahu va taolodan juma kunida duo qilib bir narsani so'rar ekan, modomiki bu harom bo'lmasa, Alloh taolo albatta ijobat qiladi. Mana shunday muborak kunda o'tirib biz Alloh taolo duolarimizni ijobat qilgan bo'lsin va barcha so'rayotgan shariy talablarimizni Alloh taolo ado etgan bo'lsin. Ali ibn Abi Talib karamallohu vajhihi marhamat qiladi. Juma kuni kiradigan bo'lsa, shayton o'zini yordamchilari bilan bozorlarda yuradi, payt poylar. Ya'ni odamlardan shu juma namoziga chiqishlikdan chalg'itishlik uchun tijoratini yoki odamlar bilan qilgan muomalasiga bir aralashadiki, juma namoziga chiqmasligiga harakat qiladi. Lekin farishtalar ham bekar turmaydi bu kunda deydi Ali karamallohu vajha, masjidni eshigining tagida o'tirishadi, kirgan odamlarni hisobini qilib. Har birta kirgan odamda ismi yoziladi deydi Ali roziyallohu anhu tomonidan. Va qaysi bir kishi juma kunida masjidga tahorat olib keladigan bo'lsa, imom chiqqunga qadar imomga yaqin joyga o'tirsa, sukut saqlasa va lag'v so'zlarni gapirmay o'tiradigan bo'lsa, bu kishiga har birta qilgan ibodatiga 2 barobar ajr beriladi. Endi qaysi bir kishi imomdan uzoqroq o'tirsa, eshitsa, sukut saqlab, bekorchi gapni gapirmasa, 1 ajr bo'ladi. Endi qaysi bir kishi masjidga kirsa yo imomga yaqinlashmasa, tashqariga chiqib, ya'ni uzoq bo'lgan holatda lag'v so'zlarni gapiradigan bo'lsa, mavizaga quloq solmasdan unga 1 gunoh bo'ladi. Ya'ni masjidga kirgandan keyin sukut saqlab, mana shuda gapiradigan amr ma'rufga quloq solishlikka ishora bor bu yerda. Endi qaysi bir kishi masjidga kirsa, imomdan uzoq o'tirsa, mavzuga quloq solmasdan umuman dunyo gapi bilan gaplashib o'tiradigan bo'lsa, bu odamga 2 yuzr, 2 gunoh yoziladi deydi.
Mana alhamdulillah juma namoziga hali 1 soat vaqt bo'lishiga qaramasdan bu yerga kelganlarga Alloh taolo rozi bo'lsin kelganlardan ana shu amri ma'rufda yashaman deb kelganlar o'tiribdi. Modomiki bu yerda endi imomga qanchalik yaqin uzoq o'tiribmiz, bu o'sha kelgan mahamizga bog'liq. Sukut saqlab o'tirsak, diqqat qilib eshitadigan bo'lsak, albatta ajrdan bu o'tirishimiz xoli bo'lmaydi. Ya'ni siz bilan biz bu yerga kelishimizga Alloh taoloning roziligi bo'lgandan keyin boshqa dunyoviy so'zlarni, dunyoviy xayollarni tashqarida qoldirib kelgan bo'lishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu juma fazilati edi. Qani endi qissaga qaytadigan bo'lsak, o'tgan suhbatimizda siz bilan mana ikki suhbatning mobaynida Musa alayhissalomning qissasini gaplashyapmiz. Qisqacha takrorlash qiladigan bo'lsak, Musa alayhissalom mana aytdik Banu Isroildan edi. Banu Isroil Misrda yashar edi. Yusuf alayhissalom iqtisod vazir bo'lib turgan paytda Yaqub alayhissalom va o'zining 11 ta aka-ukasini Misrga kelishligini taklif qildi. Ular ko'chib kelishdi va Banu Isroil Yusuf alayhissalomni hurmatidan Misrda shohlardagi umr ko'rishdi. Lekin o'rtada ana shu Yusuf alayhissalom tirik bo'lib turgan paytdagi Fir'avn Yusuf alayhissalomni hurmat qildi, Banu Isroil ham hurmat ko'rdi. Undan keyingi o'g'il ikkinchi, uchinchi Fir'avn Banu Isroilni xor qildi. Ularni qullarim deb e'lon qildi. Erkaklarni sahrolarda, tog'larda, toshlarda qul singari ishlatar edi, ayollarini cho'ridek foydalanishardi. Xohlaganda foydalanishardi ayollardan. Mana shunday hol bo'lib turgan paytda Fir'avn tush ko'rar edi. Tushida ana shu Falastin tomondan bir o't kelib, Misr diyorlarini kuydirib ketadi. Faqat Banu Isroil yashaydigan joylarga tegmaydi. O'zini qo'g'oldidagi sehrgarlar bilan maslahat qilganda ular aytishki, Banu Isroildan bir odam tug'iladi, seni halokatingga sabab bo'ladi. Ana shu bola tug'ilmasligi uchun Banu Isroildan tug'ilgan har bitta o'g'il chaqaloqni so'yishlikka buyurdi. Ya'ni yuzabbihuna abnaakum va yastahiyina nisaakum va fi zalikum balaa'un min robbikum azim. Alloh taolo Banu Isroilga bergan ne'matini minnat qilib aytadiki, eslanglar, ular sizlarni erkaklaringizni so'yib, ayollaringizni tirik qo'yar edi. Mana shu narsada Allohda qattiq balosi bor ustingizlarda. Musa alayhissalom onasi mana tug'ilganda ehtiyot qilib, solib oqizib yubordi Nilga, Fir'avn uyida katta bo'ldi. Alloh taoloning taqdiri ekan, fa'alul lima yurid. Alloh taolo xohlaganini qiluvchi zot ekan. Ana shu Fir'avnning halokatiga sabab bo'ladigan Musa alayhissalom Fir'avnning uyida katta bo'ldi. Bu Alloh taoloning mashiyati, har qanday mashiyatdan ustun turishligi. Hazar qadardan hech qachon saqla olmaydi. Alloh taolo taqdir qilgan bo'lsa, ming ehtiyot bo'laylik, baribir Alloh taoloning aytgani bo'ladi. Mana Musa alayhissalom odam o'ldirib qo'ydi, Madiyanga ketdi. Madiyanda Shuayb alayhissalomga kuyov bo'lganini aytdik, Madiyan qishlog'ida. Va u yerdan Alloh taolo 10 yil yashagandan keyin Misrga qaytib kelayotganda payg'ambarlikni u kishiga in'om qildi. Va bir qancha mo'jizalar bilan quvvatladi, sehrgarlar bilan bo'lgan o'rtadagi bahsini mana o'tgan suhbatda gaplashgan bo'ldik. Bugungi yetib kelgan joyimiz ana shu sehrgarlar Musa alayhissalomni hassas yerga tashlangandan keyin, ularda qilgan sehrlarni yutib tashlagandan keyin bu sehrmas Allohning mo'jizasi ekanligini guvohi bo'lishdi va ulqiyas sajarat saharatu sujjada sehrgarlar sajdaga uloqtirildilar. Ya'ni Alloh taolo ularni yiqitdi. Fir'avn bu mag'lub bo'lib qolishligida o'zini yo'qotib qo'ymadi, dolira qolmadi. Balki ana shu haliga qo'rqoq birinchi mush ko'tarib degan so'z bor bizda. Kuch ishlatishlik, zo'ravonlik qilishlik inson nohaq bo'lganda boshlaydi bu bir hunarini. Hujjatlashib, dalillash olmay qolgan paytda mush ko'tarishga o'tiniladi, shunday emasmi? Bu sizlarning kattalar ekan dedi. Sizlarga sehrni o'rgatibdi dedi. Mana shu Banu Isroilni Misrdan chiqarib ketishlik uchun sizlarga u sehrni o'rgatibdi, sizlar ittifoq qilyapsizlar. Men sizlarni teskarichasiga kesib azoblayman dedi. Ya'ni chop qo'lini kessa, o'ng oyog'ini kesadi. O'ng qo'lini kessa, chop oyog'ini kesadi. Bu yana shu azobni bir qattiq turlardan ekan. Shunda sehrgarlar nima deb javob berishdi? Mana Fir'avn ularga qola amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Bir daniga sajda qilishib yorganda 40 ta sehrgar. Fir'avn bu yutkizib qo'ydi. Ishangan odamlar iymon keltirib yorganda, sizlar sehrgarlarga men sizlarga hali ruxsat bermasdan turib iymon keltirasizlarmi hali? Ya'ni haddadan oshishlikda tug'yonni cho'qqisini ko'ringki, iymon keltirishlik ham uning maslahati bilan bo'lishi kerak.
Hak üstüde ota bilan ona bilan maslahat qilinmaydi. Alloh taolo harom dedi mi? Men dadamdan so'rab kelachi borib, nima derkin degan gap ketmaydi. Namoz o'qish kerak deganda bir maslahat qilib jo'ralarman degan gap ketmaydi. Mana aytdik, hayotga kelib yashab yutgan odamlardan bittasi mana shu 40 ta sehrgar bo'ldi. Chunki ertalab kofir edi. Zuho vaqtida Musa payg'ambarga qarshi chiqishgan edi. Lekin peshindan keyin iymonli bo'lishdi. Shomgacha o'ldirib olgan bo'lsa shahid bo'lib ketmadimi ular? Ana shu dunyoga kelib yashab o'tgan odamlarda mana Xolid ibn Valid bilan chiqib yakkama-yakka olishiga chiqqan ana shu nasroniy bir askar bilan bo'lgan munozarasini aytdik. Ertalab kofir edi, peshinda musulmonlarga qarshi qurol ko'tarib chiqqan edi, asrda shahid bo'lib jannatga kirib ketmadimi? Ya'ni sizlardan bir kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir umr jannat ahli amalini qilib yuradi. Bir umr jannati ishlarni qilib yuradi, lekin kitob o'zib ketadi. Oxirida umrini oxirida bitta gunohni qilib, Alloh shuning ustuni jonni oladi, jahannamga yorabora bo'ladi. Shuning uchun hech kim o'zini tutgan holatidan, ya'ni namozxonligidan, taqvoda turganligidan hech kim g'ururlanib o'zidan ketib qolmasin. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohumma jal khayra umurina xavotimaha, Parvardigor, bizi ishlarimizni eng chiroyligi umrimiz oxirida bo'lsin. Ya'ni bir umr chiroyli ish qilib yurish mumkin inson, lekin ketar soatda qilgan ishi agar ma'siyat bo'lib qoladigan bo'lsa, bir umr qilgan ibodat habada bo'lib ketmaydimi? Va dindan uzoq yurgan, dinga beparvo yurgan, dindan g'ofil yurganlarga biz sen do'zaxiysan deb hukm aytishlik ham haqqimiz yo'q. Chunki biz ayta olmaymiz, ertaga qaysi holatda jon taslim qilamiz Allohning huzuriga borganda. Ayta olmaymiz, sizlardan bir kishi dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, umrini oxirigacha jahannam amalini qilib yuradi. U bilan jahannamning o'rtasida bir ziro qoladi. Lekin ömrünü ahirde kıyken bitti işi savab buladı. Şun üstü Allah canını aladı. Şu bilen kıyken hemen amelerini mop getti. Yuhulup getti. Demek hiç kim özüge hatırcan bu masleyi kerek. Mumun adamda iki de kanatı buladı. Bitti kanatı Allah'ın rahmatından ümit. Bitti kanatı Allah'ın azabından korku. Mana şu iki ala kanatı boyanda yine kuş tekkiz üç alıydı. Kut çünkü o şekilde bir insanga fakat cennet, cennet, cennet hakkında gapirursuz şalpeyip getirdi o. Allah da rahmet hakkında gapirursuz Allah keşir varırken de gelmezse kip kaladı. Yok ki aksinçe fakat azap azap hakkında gapirursuz insan şüphe etedi ruhu. Kur'an'da üslubunu karasak kayerde münafıklar, kafırlar degen olsa arkasından Müslümanlar degen. Kayerde cennette sıfat degen olsa arkasından yani ca şalpeyip emk etmeyler, ca katıp emk etmeyler. Mumun adam anaşı iki tane sada yaşasını kereyip olar. Mana qissamizga qaytadigan bo'lsak, sehrgarlarning 40 tasi birdaniga iymon keltirishdi. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi, Misrliklardan faqatgina 3 ta odam Musa alayhisalomga iymon keltirdi. Bu Osiyo binti Muzahim, ana shu Fir'avnning ayoli. Mana aytdik, kamola minar rijali kasir dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Erkaklardan juda ko'pi kamolat darajasiga yetdi. Payg'ambarlar, shahidlar, nabiylar, siddiqlar. Lekin ayollardan faqat 4 tasi komila bo'ldi. Shulardan bittasi Osiyo binti Muzahim. Qiyomatda, oxiratda Osiyo ona Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zavji ikromlaridan bo'ladi. Maryam binti Imron qatorida. Ikkinchisi shaharni chetidan shoshilib kelgan kishi. Ya'ni ana shu Musa alayhisalom odamni o'ldirib qo'ygan paytda va ja'arajun min aqsal madinati yas'a. Shaharda tashqaridan bir kishi shoshilib kelib, "Ey Musa, malolar seni o'ldirmoqchi bo'lyapti, chiqib ketgin" dedi. Shu kishi ham iymon keltirgan edi. Va Fir'avnda saroyda yashagan bitta kishi bor edi, mo'jizani ko'rgandan keyin iymon keltirdi. Lekin iymonini yashirdi. Mana shu 3 ta odamdan boshqa hech bir misrlik bu yerda yana 40 ta sehrgar iymon keltirishmadi. Qolgan hammasi kufrda bo'lgan edi. Fir'avn yengilib qoldi. Ya'ni ishongan 40 ta sehrgar iymon keltirib olgandan keyin yonidagi vazirlariga, kohinlariga maslahat soldi. Nima qilaman endi? Subhanalloh. Inson bir ishni qilishida ikkilanib, yangib turgan bo'lsa, yonida haqni ko'rsatadigan bir birodari bo'lsa, bu eng boy odam. Shunday emasmi? Insonni haqdan tolib ketishligi bitta musibat. Endi undan ham kattaroq musibat haqdan tolgan paytingizda to'g'ri yo'lga sop qo'yadigan odamingiz yo'qligi. Bu birinchisidan ham og'irroq musibat. Endi undan ham og'irroq musibat nima? Haqqa boshlaydigan og'aningiz bo'lib turib ham uni gapiga kelmaydigan bo'lib qolishligingiz musibatning kattasi. Ya'ni menga maslahat berishdi, menga yo'l ko'rsatishdi. Ya'ni ilmli-da.
Birodarlar, kullu bina adama xato on degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Odam bolasi borki xato qiladi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Shunday emasmi? Shayton ham ilmli bo'lgan. Lekin o'sha ilmiga katta ketib kibr qilgandan keyin iblis layin bo'lib ketdi. Falamma ja'ahum bil haqq min indina qalu qutlu abna alladina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum wama kaydul kafirina illa fi dalal. Ana shu Fir'aunga va Misrliklarga ochiq mo'jiza haq zohir bo'lgandan keyin nima qilishdi? O'g'il bolalarni so'yinglar, ayollarni tinch qo'yinglar, ya'ni tek qo'yinglar. Menga ibodat qilmadinglarmi dedi Fir'aun, mana endi men sizlarga ko'rsataman dedi. Banu Isroilga azob qattiq bo'lib ketgandan keyin ana shu saroyda yashab, iymon keltirib, iymonini yashirgan kishi ularga haqni ro'baro qildi. وَقَالَ رَجُلٌ مِّن مُؤْمِنٌ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانَهُ أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَن يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهُ وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ مِن رَّبِّكُمْ. Fir'avnda saroyda yashab yurdi Alloh taolo. Iymon keltirib, lekin iymonni yashirgan kishi ularga aytdiki, axir bir kishi Robbim Alloh deb qo'ygan uchun o'ldirib yuborasizlar buni. Axir u sizlarga ochiq Parvardigoringizdan mo'jiza hujjatni olib keltirdi-ku. Ya'ni hujjat zohir bo'lib tursa ham, sizlarga yoqmasanglar uni har xil laqab bilan laqab qo'yasizlarmi? Ya'ni bizga yoqmasligi hech narsa emas. Kitob va sunnatga to'g'ri kelyaptimi? Bizga yoqmasa ham u haq. Bizni yurish-turishimizga teskari to'g'ri kelgan bo'lsa ham, kitob va sunnatni gapirayotimi haq u. U bizga yoqmayapti u. Bizga yoqmaganligi bu faqat bizga yoqmaganligi. Inson havoi nafsiga qul bo'lib qolganda shunday bo'lib qoladi. Haq gapirilsa ham unamaydi. Bu kishi da'vatni eng ulug'ini qoyim qildi. Ya'ni shahidlarning eng a'losi dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Hamza ibn Abdul Muttolib va zolim hokimga haddidan oshayotgan rahbarga borib haqni gapirgan kishi uni ana shu zolim o'ldirib olsa, shu shahidlarning eng a'losi mana shu ikkita odam dedi. Bu ana shu ishni qildi. Zolim bo'lgan, tug'yonga ketgan Fir'avn, ana robbukumul a'la, men sizlarni oliy parvardigoringlarman degan Fir'avnga Allohni eslatdi. Sen bitta bandasan, sen ham o'lasan, Allohning huzuriga borasan, yalang'och turasan degan narsani zohir aytdi. Bu da'vatni eng ulug'i mana shunisi bo'ladi. Chunki hayotini o'limga ro'baro qilib, hayotini garovga qo'yib gapirdi bu narsani. O'shuning uchun payg'ambarimiz aytayapti, shahidlarning eng oliysi Hamza va zolim hokimga borib turib, tikkasiga gapirib va shahid qilingan kishi deyildi. Bu kishi mana shuni da'vatni qoyim qildi. Musa alayhisalomga mana shu 40 ta sehrgar va Misrlilardan faqat 3 tasi iymon keltirdi va Banu Isroil ham iymon keltirdi. Fama amana li Musa illa zuriyatun min qawmihi ala khawfin min fir'aun va malaihim an yaftinahum va inna fir'auna la'alim fil ard va innahu la min al-musrifin. Fir'aundan qo'rqib iymon keltirishdi. Hujjat keldi. Fir'avn ko'rdi, baloni ziyoda qildi. Alloh taolo mana shu Fir'avnni qilgan o'jarligiga Misr ustiga yoppasiga balolar yuborishni boshladi. Qolu ya Musa, qolu Musa. Ya qom, qola Musa, ya qomi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Qolu faqalu ala robbina ta'allohi tawakkalna. Banu Isroil shikoyat qildi. Ey Musa, sen kelishingdan burundan bir o'g'illarimizni so'yishgan edi. Ya'ni Musa alayhisalomning tug'ilishidan burunchalik xabar bo'lganmidi? Banu Isroildan bittasi chiqadi, seni halokatingga sabab bo'ladi degan gapni eshitganda bir so'ygan edi. Keyin Musa alayhisalom ketdi, so'yish to'xtadi. Endi payg'ambar bo'lib kelgandan keyin ikkinchi marta so'yish boshlanyapti. Aytishadiki, qolu uzina min qabla an ta'tiyana va min ba'di ma ji'tana. Tug'ilmasingdan oldin bir xor bo'ldik. Endi kelgandan keyin ham bir xor bo'ldi dedi. Agar sizlar Allohga iymon keltirgan bo'lsangiz, tavakkal qilinglar, g'am qilmanglar deyapti. Allohga suyaninglar dedi, Allohga suyaninglar dedi. So'ngra tavba qilishdi. Robbana la taj'alna fitnatan lil qawmiz zolimin va najjina bi rahmatika minal qawmil kafirin va awhayna ila Musa va akhi an tabawwa'u li qawmikuma bi misra buyuta. Parvardigora, bizlarni zolim qavmga fitna qilmagin. Bizlarni kofir qavmdan rahmating bilan qutqargin. Va Musoga va uning akasiga uylarda va'da qilingan kunda ularni topish oson bo'lish uchun uylarga belgilar qo'yinglar dedi. Waj'alu buyutakum qibla. Uylarda namoz o'qinglar va alomatlar qo'yib qo'yinglar. Ya'ni bir kun keladi, Misrdan chiqib ketasizlar.
Şunda birbirleri işte mana Yahudi düğümüdü, Mısır düğümüdü de ikkilenmesliği için belge koyup koyular, şart şart birbirlerine maklaslar, çakırıp çıkıp getirip olasılar. Banu İsrail haradı. Firavun bütün dünya hükümranlığı, bütün bir kuvvet Firavun'da kolu değildi. Şunda Musa aleyhisselam bütün kuvvet degesi bugün, bütün baliği degesi bugün parverdigarga dua kıldı. وَقَالَ مُوسَى رَبَّنَا اِنَّكَ اَتَيْتَ فِرْعَوْنَ وَمَلَأَهُ زِينَةً وَاَنْوَالًا فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا Parvardigara sen Firavun'a, bunun atrafındaki malalarına dünya hayatının ziynetlerini verirsen. Yani bizden göre ne koyarsan? Köprak nimetlendirip koyarsan. رَبَّنَا لِيُضِيلُ عَنْ سَب۪يلِكَ Seni yoluyundan adaşlılık için. Yani bir dünya kese bir adam hidayet of getirirken şu sabah Allah'a şükür edip yani bitti adam ya Allah'a dünyada verip koysa tuğuyan geketip kalarken. Bana Allah surası da keladı Araita imkâf Allahümme sallallahu aleyhi Muhammed bana onu hakkıya dua kıldı, dua ibad kıldı. Rabbana itmis ala amwalihim vajdud ala kulubihim fela yu'minu hatta yaravul azabel alim kala kad ucibet da'vatukuma fastaqima ve la tettebi'ani sabilellezine la ya'lamun. Parvardigara şunu kenesine beri koyupsan, adaştırı koyupsan şuna sebeplen. Endi nima qilgin? Ularda kalplerini üşlegin. Ularda kalbiga korku usagin. Seni azabini körmek için bularda bir ortası iman keltirmeydi dedi. Allah Teala cevap verdi. Ey Musa, sıladık igen dualiler icabat buldu, hak yolda mustahkem duruyorlar, bilmediğin kişiler yol yer geçmiyorlar. قال عسى ربكم ان يخلق عدوكم ويستخلفكم في الارض فينظروا كيف تعملون. Allah Teala'ya, bana Musa Aleyhisselam dua kıldı, bana Usra'yı şikayet kıyandan ki, Allah etti. İhtimal parvardigarlar onlar gibi bir genesini alıp silahdı hükümdan koyar yeri yüzüde. Şunda körede silahdını makigen ilerdi dedi. Yani bir yerde insan yol bopturken de halal pakize takvada yaşat durup bopketken de kays halatlı yürüyüşlüğe itibar kılış gerek oladı. Bana mağlubiyetke sabır kılışlık ağırrağ mı? Yok ki galip boyanızda sabır kılışlık ağırrağ mı? Ne madde böyleyiniz şuna? Yutkizganizdan keyin, zayıf bo'lganingizdan keyin holing holimi nima qilasiz? Sabr qilasiz. Pulni tejab ishlatasiz, bor yo'qligiga shukr qilasiz, ha, ozgina chidaysiz. Endi bo'lib ketganingizda-chi? Mana bir davr keldi bizam. Bizam yaxshi bo'ldik, mana Xudo duolib, bizam bir endi ketmonimiz uchdi. Insonga qo'liga ozgina dunyo kelganda tug'yonga ketar ekan. Yashayotdi oddiy solingan uyida. Endi bo'lib ketgandan keyin nima ketyapti? Tug'yonga ketyapti. Hattoki yiliga 2 marta uni remont qilayotgan odamlar yo'q emas hozirgi kunda. Nima emish? Yangichasi chiqib qopti. Bir 20 yil buniga holatini qarasa, uyalish kerak edi shunday qilishlikdan. Nonga pul topolmagan kunlari bor edi. Insonda tabiati ekan bu. Qo'lida bo'lib ketganda inson tug'yonga ketib qolar ekan. Alloh taolay aytibdi, "Hali biz sizlarni hukmron qilib qo'yamiz. Ularga bergan narsani sizlarga ham beramiz. Qani nima qilasizlar o'shunda? Nima bo'lyapti dunyoda birodarlar?" Yahudilarda qolada mo'sa dunyodagi deyarli hamma boylik nima bo'lyapti dunyoda? Tug'yonga ketilyaptimi? Alloh taolo Isro surasida aytadi, "Ey Banu Isroil, sizlar yer yuzida 2 marta buzg'unchilik qilasizlar" deydi. Bittasi o'tib oldi. Birinchisi bo'lganda falon ishni qildik dedi Alloh taolo. Inshaalloh mana shu qissani davomida keladi. Ikkinchisi kelganda deydi. Qo'liga berib qo'ydi, nima qilishyapti? Biz nima qilamiz? Biz g'olib bo'lganda sabr qilish qiyin, mag'lub bo'lgandan ko'ra. Yo'q bo'lib turgan paytda sizga zulm qilyapti, tajovuz qilyapti, har xil gapni eshityapsiz, chidayapsiz yo'qlik uchun qo'lingizda. Endi bo'lib ketganingizdan keyin siz sabr qila olasizmi? Biz har bir ishimizda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ibrat olishimiz kerak, shunday emasmi? Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamda Makkada qanchalik azor berishdi payg'ambarimizga. Namoz o'qib turganda mushriklardan bittasi shunga kelib, bo'ynini sajda qilib turgan paytda bo'ynini ezib turdi payg'ambarimizga. O'lib qolishga yaqin bo'ldi Rasululloh. Muhammad amin, Muhammad sodiq bo'lgan, hamma hurmat qilib yaxshi ko'rgan payg'ambarimiz payg'ambarlikni olib kelganda tepalashmadimi? Mushriklarning kattalaridan 7tasi o'tirganda, payg'ambarimiz sajda qilib turganda tuyani ichiga chavoqni olib borib boshiga tashab qo'yishmadimi?
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga qancha aziyat berishdi. Toifga borganda tosh bo'ron qilib haydashmadimi? Zaifmidi? Mag'lubmidi? Chidashdi, chidashdi. Endi Makka fath bo'ldi. Makka musulmonlarning qo'liga o'tdi. Qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkaga qo'shin bilan kirib kelayotgan paytlarida sahobalardan bittasini qo'liga Makkalik muhojirlardan bayroqni bergan bo'ladi. Al-yawma yawmul malhama deydi. Bugun deydi, bayroqni ko'tarib kelayotganligi bayroq bor. Eski yaralarimizga malham qo'yadigan kun keldi. Ya'ni kimni qo'liga o'tdi? Bizni qo'limizga o'tdi. Bugun adamini beramiz Makkaliklar dedi. G'olib bo'ldi-da. Aytyapsiz-ku, mag'lubiyatga chidash bilan g'alabaga chidash o'rtasida katta farq bor. G'alabaga chidashlik qiyin. Payg'ambarimiz bayroqni shart olib boshqasiga berib qo'ydi. Sen ko'tarmaysan bayroqni deb. Al-yawma yawmul malhamadi, marhamadi dedi Rasululloh. Bu bugun yaralarga malham qo'yadigan, bir aramamizni o'chimizni oladigan kun deganda payg'ambarimiz yo'q. Bugun rahim shafqat kechiriladigan kun dedi. Chunki g'olib bo'lganda insonni kechirish qiyin. Sizni qo'lingiz yetib qoldi. Endi nima qilasiz? Shuncha Alloh taolo aytibdi. Hal qo'linglarga beraman shu Fir'avnning qo'lidagi narsani. Ko'raman sizlarni nima qilganinglar deyapti. Agar mana Fir'avnga dunyoda berding adashlik uchun deyapti. Agar biz so'rayotgan narsa bizni adashib tug'yonga ketishimizga sabab bo'lsa, bemay qo'yursin u so'rayotgan narsamizni. Shunday emasmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka ahlini yig'ib kelib turib, endi men nima qilaman sizlarni bilasizlarmi dedi. Ya'ni yuragingiz qaynab ketadi odam. Nima qilardik biz bo'lsak? Biz bilamiz nima qilishimizni. Ahul Karim, Ibn Ahul Karim deb yanlishib o'tishdi. Siz Karimchisiz, Karimchisining o'g'lisiz dedi. Antumut tuloqo. Sizlar bo'lsizlar, ozodsizlar deb qo'yib yubordi. Qirib tashlasa haqqi bor edi Rasulullohni. Musulmonlarda chakanasiga ozor berishganmidi? Kechirganidi. Va mana shu kechirishligi bilan Makka ahlini qalbini kasb qilmadimi? Shart gapirib olish oson. Sen anaqasan deb. Sen manaqa ekansan deb kechirib qo'yishlik qiyin. Mana shu Makka fathidan bir katta xulosalar olsak bo'ladi. Ya'ni sizlarga beramiz, ko'ramiz sizlar nima ish qilishligingizni. Wa laqad akhazna ala fir'auna bis-sinin. Muso alayhisalom Fir'avnni qavmiga duo ibodat qilgandan keyin, duo o'qigandan keyin Alloh taolo Fir'avnni bir necha yil mashaqqat, quruqchiliklardan mana endi mo'jizalar boshlanadi akalar. 15ta 16ta balodan mo'jizani ko'rgan Banu Isroil. Shunda ham iymon keltirib Muso alayhisalomga taslim bo'lmagan. Shuncha Alloh taolo la'natlagan bo'lardi. Yomg'ir to'xtadi. Quruqchilik boshlandi. Hamma quridi, ocharchilik boshladi. Shunda Musa alayhisalomni Fir'avn chaqirib, aytdiki, bu Musoning ishi dedi. Biz Musoning qiynagan, qarang, biladida haqda, shu yerdagi odam hayron qolasan, hidoyat Allohdan ekanda, biladi Musoning robbi qilyapti. Banu Isroilni azoblagan uchun xor qilyapti Alloh, chaqirdi. Agar Robbinga duo qilib bu balodi ko'tarsang, Banu Isroilga azobni to'xtataman dedi. Mana otalarimiz o'tiribdi, yaqin tariximizga qaraydigan bo'lsak, Stalin degan bir bittasi bo'lgan edi. Dinni rasa qatirib, yo'q qilib tashlaganda cherkovni ham, masjidni ham. Urush rasa avjiga chiqqan paytda masjidlarga, cherkovlarga nima qilingan? Qaranglar, boshqa bir tupikka borib taqalganda Alloh der ekanda. Axo'p, masjidlarda mana shafoat hojakalarida aytishadi oqsoqollarimiz borib gaplashib kelib masjidlar ochilgan, jami masjidda namoz o'qiganmiz deyishadi mana kattalar bilasizlar. Hani shular ham bilar ekan, Xudoda yo'q deb dinga qarshi kurashayotganlar ham ruxsat bergan ekan, ish tushganda Allohga. Inson boshiga musibat kelganda, kasal kelganda Alloh der ekan. Jinni ishlar tekiz o'p qoladigan bo'lsa Alloh eslamay qo'yar ekan. Subhanalloh. Bu Fir'avn ham tushunish qilyapti. Qurg'oqchilik bo'lib ocharchilik bo'lib ketdi. Sen Robbingni chaq, Robbingga duo qil, Alloh balodi ko'tarsa men sizlarga azoblamayman dedi. Musa alayhisalom duo qildi, suv yana keldi, daryolar to'ldi, yomg'ir yog'di, hayot mo'lkochilik bo'lganda yana azobni davom etdi. Yaxshilik kelsa bu bizdan, yomonlik kelsa bu Musa va unga iymon keltirganlardan deb Fir'avn mana shunday bir tuhmat qilar edi. Vaholanki Alloh taolo aytadi: Innama ta'iruhum indallohi valakin aktsaruhum la ya'lamun. Insonning boshiga qanaqa balo kelsa,
Qanaqa musibat kelsa, mana avvalgi suhbatlarimizda gaplashdik, o'zi shuni so'rab olgan bo'ladi. Shundaymi? Sahobiy desilaylik, hali ayol kishi bilan gaplashib turib, shunday orqasiga qarab ozgina yurib qaradi, boshini devorga urdi. Ko'rmay qoldi devor kelganini. Payg'ambarimizga kelib shikoyat qiluvdi, Alloh bir bandasini yaxshi ko'rsa, qilgan xatosiga dunyoda o'zida jazoni berib turib, oxiratdan yengillatib qo'yadi dedi. Boshimizga nima kun kelayotgan bo'lsa, biz so'rab olyapmiz o'zimiz. So'rash degan albatta duo qilishmas ekan. Qilgan gunohimiz bilan ham so'raymiz ekan. Birinchidan balo kelishni boshladi. Farsalna alayhim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadiya wad dama ayati mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. 9 ta mo'jiza sanab turinglar. Ilonga aylangan aso. Quyoshdagi yorug' bo'lib chiqqan qo'l. Qurg'oqchilik. Va meyvalar qurudi. Ana shu qurg'oqchilik tugab, ya'ni suv kelib ziyoda bo'lgandan keyin hamma yo'q. Firavn yana azobni davom etdi, Alloh taolo meyvalarni quritib tashladi. O'tgan yil qoqini yaxshi yediga o'raydi. Dasa gullagan paytda bitta yomg'ir yog'ib qo'yapti, bitta qor yog'ib qo'yapti, shu bilan qurib ketyapti. Alloh taolo qodir zot ekan. Alloh taolo rahmi kelyapti-ku, mana bilan o'ray bo'lmadi. Kimi qo'lida ekan bu? İnsanlarda qilgan ishi sabab bo'ladi deyapti Alloh taolo. Zoharal fasadu fil barri va bahri bima kasabat aydinnas. Quruqlikda ham, dengizda ham fasod tarqadi, insonning qo'li sabab bo'ldi bunga deydi Alloh taolo. Nimaga sib ketyapmiz? Azon va isloq qisqarib ketyapti deyapmiz. Nimaga qisqarib kechilib ketyapti azon? Kuydiryapmiz neftni, xim zavodlar ishlayapti, xullas o'zimiz nima qilyapmiz? Rasvo qilyapmiz. Katta xurmo daraxti bitta xurmo berdi. Katta uzum daraxti bir shingil uzum berdi. Qurg'oqchilik yo'q ketdi. Ilon aylangan aso, qo'l, qurg'oqchilik yillari, mevalarni qurishi, to'fon, chigitka, bit, baqa, qon balosi. Mana shu 5 ta balodan hozir gaplashamiz inshaalloh. Suv bosishi. Alloh taolo to'fon dedi, at-to'fon. Nil daryosi haddidan oshdi, Misrni suv bosdi. Suv 1 metrmi, 2 metrmi suv oqib keladi. Banu Isroil Yahudi yashaydigan uyga kelganda burilib o'tib ketib, Misrning uyini bostirib tashlaydi. Endi tasavvur qilsiz, aql olmaydi bu narsani. Xuddi qo'yni podasi kelyapti-da, har kim qo'y o'zining uyiga kirib ketganda, suv Misrning uyini bostirib tashlaydi beligacha, lekin Banu Isroil yashaydigan uyga kirmaydi. Mo'jizami? Ochiq mo'jizami? Sehrmasmi? Shuni ko'rib turgan iymon keltirishmadi. Chigitka balosi keldi. Chigitka bosadi. Mana saranja deymizmi biz? Misrni ekinzoriga yog'ilib, ekinini halok qiladi, Banu Isroilning ekin tikiniga tegmaydi. Mo'jizam. Shuni ko'rib turib iymon keltirish kerakmi? Bu hali Banu Isroilni ko'ramiz. Mana shuncha narsani ko'rib turib Musa alayhisalomga nima muomala qilganligi. Keyingi balosi, pit balosi bosdi. Bit. Boyli gap, Misrni qolab qachog'ini chiqarib yuboradi, Isroilning uyiga kirmaydi. Bu ham mo'jizami? Baqa bosib ketdi undan keyin. Birinchidan kelyapti balolar. Baqa bosdi. Idishini olsa baqa, qozonini olsa baqa, qayoqqa olsa baqaga to'lib ketgan hamma yo'q. Va 5-chi baloda oldida Firavn haqiqatan taslim bo'ldi. Bu qon balosi edi. Hovuzdan Isroilni kelib suvni oladi, olib borib ichadi. Misri hovuzdagi suvni paqitib o'tirib oladi, qonga aylanib qoladi. Nildan borib turib suvni Isroilni oladi, suvni oladi. Misri borib turib paqitib o'tirib olishiga qonga aylanib qoladi. Ya'ni suv yo'q bo'lishini tasavvur qilinglar qanday musibat. 5 ta baloda mana yengil sanab o'tgan bo'ldik. Aytilachi, shundan bittasini ko'rsangiz, inson ozgina mulohaza qilish kerak emasmi? Agar iymon keltirish insonda aqli bilan bo'lib, insonda ixtiyori bilan bo'lganda, bu Misrda hammasi iymon keltirish kerak edi-yu. Xulosa nima bo'ladi xulosa? Xulosa hidoyatni Alloh yaxshi ko'rganiga berar ekan. Xohlagan bandasiga berar ekan. Biz bu mo'jizalarni qaysinisini ko'rdik? Biz qaysi payg'ambarning mo'jizasini ko'rdik? Lekin iymon keltirdikmi? Biz esliligimiz uchun iymon keltiribmizmi? Yo otamiz falonchi vaqt bo'lganligi uchun tagitugimiz toza bo'lgani uchun iymon keltiribmizmi? Alloh bizga omonat qilib berdi bu iymonni. Biz nima ish qilib qo'ydik iymonli bo'lishi uchun? Yurtimizni tashlab chiqib ketdikmiz sahobalardaqa yoki avvalgi ummatlarga o'xshab qonigacha ko'mib, boshidan arra soldimi biz ustimizdan biroq?
İmanı Allah Teala bekarga berib qo'ydimi? Hatta ki dinge karşı kuyuşken tüzümde üstümüzden keçişliğe bir altı bir hissamız mı oldu mu bize? 70 yıl bastırken